Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga sim tekislab kesib beradigan kompyuterli stanoklarimiz keldi. Bugun shu apparatlarimiz haqida video obzor qilib beramiz. Bu obzorimiz O'zbekiston bo'yicha yagona bo'lgan obzor bo'ladi. Chunki ushbu apparatlarimizni hali ko'pchilik blogerlar yoki sotadigan akalarimiz to'liq obzor qilib bermagan. Bizning obzorimizda esa to'liq ma'lumotlar aytiladi. Hattoki ishlagan videolargacha video davomida qo'yib, tanishtirib apparatimizni narxlarigacha aytamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar, to'liq holatda ma'lumot beramiz. Birinchi qo'l asosida kelgan apparatlarimiz ancha ham narxlari arzon. Xo'p, endi manzilga keladigan bo'lsak, manzil Qo'qon shahar Navoiy Massif Malina Sitavon yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Endi stanoklarimizga keladigan bo'lsak, stanoklarimiz simlarni tekislab kesib bergan stanogimiz bo'ladi. Hozir to'liq ma'lumotlarni beramiz. Ushbu stanogimiz 380 volt tokda ishlaydi. Motor 7,5 kilovatli bo'ladi. 7,5 kilovat 380 volt. Motor 100% misat modga bemalol nagurska bilan ishlasalaring ham qizib ketib, kuyib qolgan holatlar kuzatilmaydi. Chunki misat modga sekin qiziydi va tez soviydi. Tashqi berkasiga 9 kilovat yozib qo'yadi, lekin 9 kilovat emas. Uni ichini ochib ko'rsalaring, motoriga aniq yoziladi. Mana motor 7,5 kilovat 380 volt 1440 оборот bo'ladi. Endi asosiy ma'lumotiga o'tadigan bo'lsak, asosiy ma'lumoti to'rlidan 12 ligacha bo'lgan simlarni tekislab kesib beradi va 1 minutda 30 metrdan 60 metr, 55 metrgacha simlarni tekislab kesib beriladi. Apparatimiz jami vazni hop 250 kg, 300 kg atrofida bo'ladi. Qolgan ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, mana remeni pastda hozir o'zini sim tekislagan barabanni aylantirib beradi. Barabanni yonlaridan legirovka qilib turib, orasini qisib yoki kengaytirib, to'rlidan 12 ligacha simlarni moslab tekislashlaring mumkin. Endi tekislagandan keyin qanday kesadi degan akalar uchun bu yerga mana enshi moslab qo'yilgan motorga enshidan mana yog', davlina bilan yog' ketadi. Gidrobochok mana bu joyda joylashgan. 18 litr, 20 litr atrofida moy quyiladi gidrobochokga. Moyni o'sha TAT17 korobkalarga quyilgan moydan quyib qo'yaverasizlar. Va bu yerda o'zi mana kabeli bor, tokka ulab qo'yilsa, moyni haydab beradi. Mana shu holatda bu yerda kesadi. O'zi kompyuter orqali kesadi. Endi mana kompyuterga keladigan bo'lsak, bu kompyuteri buni ham tokka ulab qo'yasizlar va masalan bitta yoqib turib 1 metrdan 10 ta kesib berish kerak bo'lsa, kirgizib qo'yasizlar. 1 metrdan buni bosib turib 10 ta yozib qo'ysalaring, o'sha apparat ishga tushadi va 1 metrdan kesishni boshlaydi. 10 ta bo'lganda sirasi to'xtatadi. Xullas, mana shu holatda bo'ladi. O'zlaringga kerakli razmerni qo'shib turib, sonini nechtaligini aytsalaring, to'liq holatda chiqarib beradi. Endi buni ishlagan videosi qiziq degan akalarimiz uchun videoni burchagiga qarasalaring, ishlashini qo'yamiz. Ko'rishlaring mumkin. Mana ishlashi mayda va irik simlarni bemalol tekislab chiqarib beradi. Kimga shunaqa stanoklarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran osti nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Optim narxlarda donaga va optim sotaman degan akalarimizga ham apparatlarimizni yetkazib beramiz. Birinchi qo'l asosida dastavkalarimiz tekin holatda, asosiysi garantiyalari 6 oy. O'zining ichidan garantiya qog'oz daftarlarigacha chiqadi. 6 oy ichida zavodskiy defekt orqali buzilib qolsa garantiyalari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini $980 dan 7,5 kilovatligini qilib beramiz. Do'konda ichkarisida esa bundan kichkinalari ham bor. Xullas, qurilish texnikalarida hamma turdagidan bor. Armatura GIP GV40 model, GV45, 45 kompyuterli modeli, 50 lik model hammasidan bor, 55 lik model, sim tekislab kesadigan ruchniy varianti, armatura kesadigan stanoklar